Bir-biridan go'zal opa singillarimiz uchun shunaqa asal двойка bilan konya olib kirib qo'ydik sizlar uchun. Qaranglar, shunaqa модный, Xitoyi original tovarligi bitida bilinadi, chunki ustiga kiysanglar yo'qdek turadi и matosi qichitmaydi ham badaninglarni. Mana, ichimdan hech narsasi kiyganman, to'liq отзыв aytyapman sizlarga, ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqa toshli qilib ishlangan модный asal двойка mizni sizlarga 360 ming so'mga chiqarib qo'ydik. Ranglarni bu yerda ko'rasizlar: бордовый rangi, коричневый rangi, серый rangi va bu yerda скромный modellari ham bor. Mana, manekini oldida toshi bo'lsa, toshmish tugmachasi bo'lsa, bu скромный ketgan modelda shunaqa olib kirib qo'yganmiz. Vau, mana bu rangini qaranglar endi, shunaqa asalda ranglari, mana bu toshlar ham shunaqa chiroyli yaltirab turibdi. Hayotda ham, qizlar, yengilgina maza qilib kiyasizlar. И buni ko'ylagini ham olib kirganmiz. Ko'ylaklarni narxi keladigan bo'lsak, 310 ming so'mga chiqarganmiz. Кофта юбка miz 360 ming, ko'ylagi коричневый, бордовый hamda серый rangda kirgan, 310 ming so'mga bemalol Nishoys Collection olib ketsanglar bo'ladi. Доставка xizmatlarimiz 12 viloyat bo'yicha ishlaydi.